Yaxshi lokatsiyadan uni ustiga bir xona puli arzon uy so'ragan yurtdoshlarimiz uchun bugun biz sizlar bilan Chilonzor tumani 7-kvartalda joylashgan bir xona, ikki xonaga o'zgartirilgan uyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Ushbu ko'rib turgan uyimizning zalxonasi. Bu yerda esa glavniy eshikdan kirib kelish va skretniy eshiklar bilan sanuzulimiz. Bu yerda esa oshxonamiz. Bu yerda esa spalni qismimiz. Uyimizning umumiy maydoni 30 kvadrat metr, bir xona, ikki xonaga o'zgartirilgan. 4 qavatli binoning ikkinchi qavatida. Uyimizda lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, bu yerda Haytek masjidi yonidagi domimizda joylashgan. Ushbu uyimizning yuqorida ko'rib turgan barcha mebel va jihozlari bilan birgalikda egalari tomonidan 54.500 AQSh dollar baholanmoqda. Sunnatiga ozgina o'tib beriladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, opsiyonadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.